Yolda bir kundu kişisel arabada, turta odam almışıp almışıp işlerde bir manok yedi başarıdan ham bilgilerini harit kılıp oluşuyuz mu? Kula olası, kanalımızda güzeşte devam edin. Sizlerge albatta yoldan kılıçta. Ben ağzım ana bir yerde, Urgenç'ke, uzumuz koygen reis, registrasyaya cerevanı kiti yaptım. Uzumuz bana şu yerde boş boş bulup, odamların bahçesini kula olası ötkizip, koşumca yükünü ham uzumuzdan satıp oluşuyuz mümkün. Ozma shu yerda pasta kassamiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, aka-uka singillarimiz. Mana yurtdoshlar sizlarga 7 da registratsiyamiz boshlanadi. O'zimiz qo'yganmiz Buxoro, Urgenchga degandik. Azimut avia kompaniyasi. Hozir ushbu reysga registratsiya jarayoni ketyapti. Mana barcha vatandoshlarimiz registratsiyadan o'tishyapti. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga o'tib, albatta obuna bo'lsangiz o'sha yerda aviabiletlar haqida ma'lumot olishingiz mumkin va telefon raqamlarimiz ham o'sha yerda bor. Faqat ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Bunu va aeroportda 104-etajda 104-chi aviakassada ham bor. Kassamiz va undan tashqari metro Salyarova 1-liniya 1-bekatdan chiqqanda metro Salyarovada ham kassamiz bor. Bemalol ushbu ikkita kassamizga xohlang Vnukovga kelib, xohlang metro Salyarovaga borib, o'sha yerdan biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Biz mana bu yerda Urgenchga bo'lgan reysimizga registratsiya jarayoni ketyapti. Biz batafsil sizlarga ko'rsatib olishga harakat qilamiz. Albatta birinchi kommentariyadagi Telegram kanalimiz silkasiga o'tsangiz, o'sha yerda aviabiletlar haqida ma'lumot olasiz, narxlar haqida va barcha yangiliklarni o'sha yerda ham yoritib boramiz. YouTube kanalimizga ham albatta obuna bo'lishni unutmang. Qo'llab-quvvatlab bir donadan like bosib qo'yamiz atamlar. Mana hozir mana bu yerda Urgenchga o'zimiz qo'ygan reys registratsiya jarayoni ketyapti. O'zimiz mana shu yerda bosh-qosh bo'lib, odamlarning barchasini xudo xolasi o'tkizib, qo'shimcha yukni ham o'zimizdan sotib olishingiz mumkin. Hozir mana shu yerda pasta kassamizga ham ko'pchilik qo'shimcha yuk olganlar tushib borib, sotib olib pulini to'lab ketishdi. 300 rubldan Azimutda Urgenchga uchadigan bo'lsangiz, 20 kilo bagaj Azimut avia kompaniyasi 300 rubldan har bir kilogramga to'lov qilishingiz mumkin. Mana bu yerda Urgenchga buni reys bo'lyapti. 22:40 da uchadi Azimut avia kompaniyasi. Ko'rib turibsiz. Mana barcha akalarimiz registratsiyadan o'tishadi. Urgench Vnukovo aeroporti Azimut avia kompaniyasi 470-73 reys. O'zimiz ustida turib, xudo xolasi kuzatib boryapmiz. Mana qadrli vatandoshlar, barcha pasajirlarimiz bagajlarni topshirib, hozir pasajirlik talonlarini olishadi. Amaki. Salom alaykum aka. Qayga uchib ketyapsiz? O'zbekiston Urgench. O'zbekiston Urgench. Azimut avia kompaniyasidan. Oshiq 200 yo'qmidi? Yo'q. Mana shu zo'r metr 4 negadir. Nima gapingiz bor aka? Bir odamlarimizga bir o'zingiz aytib qo'ying, biron qanaqa bilentlar ishonchlimi? Normalni yechamas, yana chiqib ketyapmiz. Amin o'shana. Ishonadi. Necha joy berdiniz? Oldiga joy berdingiz shu. Ha? Mana joy. Ha, 16-chi joy. Oldi ekan. Ol. Shu zelyonni koridorga kirib ketasiz. Sizga omad, sog'lik, salomat. Ha? Mana bu yerda yana qolgan vatandoshlarimiz barchalari registratsiyadan o'tishyapti. Azimut avia kompaniyasida yana aytib o'taman. 1 kilo oshiqcha yukka 300 rubldan to'lov qilasiz. 1 kilo oshiqcha yukka kilogramga 300 rubldan. Urgenchga mana shu o'zimiz qo'ygan reysni hozir registratsiyada o'zimiz ustida bosh-qosh bo'lib, qamalni o'tkazib, yordam qilyapmiz. Bu yerdan o'tgandan keyin bemalol borib, o'z zelyonni koridorga kirib ketasiz. Hozir batafsil taraflarini ham video qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Vnukovo Urgench.
22-40 da pasajalarımız Allah olası. Hamaları uçup geçişer. Kadirli yurttaşlar, kanalımızı kızışta devam edin. Albatta kollak vatla burada onadan like basıp olayın. Birinci komentariyada Telegram kanalımız sirkesi koyduk. Biletler hakkında barça malumatlarını oluşuyuz mümkün. Aviakassamız Bunuko aeroportu birinci etaj, 104-cü kassa ve ondan taşkarı metro Salyarova birinci linya. Birinci bilgiden çıkasız bu yerde ham aviakassamız var. Hem malol borup bu yerde ham 100% ikonçlu biletlerini harit kılıp oluşuyuz mümkün. Tortta rakam var, telefon rakam. Video boşta koyup attım. Kim de eğer bunu size telefon kısaya uçuş olmasayız, nergisi ki şu olmasayız. Yani koyan üçüncü numarge, barçası ki kongru okulu bir malol biletlerini harit kılıp oluşuyuz mümkün. Kelerimizde bana kudak olası sok salona kameralı ülkelerde güzel tuvarımız. Kanaka muamma olsa, uzunmuz koyulgu ama şu reislerde ham, yok ki boşka reis olsa ham, kanaka muamma, bagaj, kanaka nanula olsa, koldan ki genç uzunmuz hamasını hal kılıp, uzun tuvarışke hareket kılamız vatandaşlar. Registrasyadan ötkenden kiyen, hürmatlı yurttaşlar. Ben malol, o'sha qatta bo'lgan bo'lsa o'sha 52 dollar bor. Hozir videoni kuzatsangiz ko'rsatib boraman. Va mana Vnukovo aeroportida tablo ham bor. Kim o'zini agar qaysi aviakompaniyaga bilet olgan bo'lsa, biletdagi aviakompaniyaga qarab reys nomeri bor. Reys nomeriga qarab ushbu tablodan qaysi stoykada registratsiya bo'layotganini o'sha ko'rib, o'sha stoykaga borib registratsiyadan o'tishingiz mumkin. Reyslarni barchasini ko'rib turasiz. O'zingizning qo'lingizdagi biletingizdagi reys nomeri va qaysi aviakompaniya ushbu tabloda ko'rsatib qo'yilgan bo'ladi va qaysi stoykada registratsiya bo'layotganini ham ko'rsatib qo'yilgan bo'ladi. Xudo xolosa mana Buxoroga ozgina qoldi. Hozir tugaydi. Urganchga, yana adashib ketdim. Urganchga o'zimiz qo'yilganmiz, zakazchik ham o'zimiz. Barchalarni qo'shimcha yuklar bormi? Qanaqa muammolar bo'lsa hal qilib o'zimiz kuzatib boryapmiz mana shu yerda. Sizga 12 koridordan ham ko'rsatib o'taman. Mana shu yerdan masalan registratsiyadan o'tganingizdan keyin borasiz. Mana ana shu yerdan kelib. Zeleniy koridorga kirib ketasiz. Mana shu registratsiyadan o'tdingizmi? Mana shu yer zeleniy koridor. Bemalol mana shu yerga kirib ketishingiz mumkin. Mana bu yerda 71, 72, 73, 74, 75, 76-chi stoykada Yuter aviakompaniyasi Dushanbega, Tojikistonlik birodarimiz Dushanbega registratsiya bo'lyapti va ushbu stoykalarda Buxoroga ham registratsiya bo'lyapti. Yuter aviakompaniyasi. Yuter aviakompaniyasida 20 kilo bagaj, bagaj gabaritiga ham e'tibor beriladi. Juda bagajingizni gabariti katta bo'lib ketmasin. Va undan tashqari qo'shimcha yana 20 kilo bagaj sotib oladigan bo'lsangiz, mana shu kassani chekkasida kassasi bor. O'sha yerda 3000-3500 to'lov qilishingiz mumkin. Yoki 3000 yoki 3500 ga yana bitta 20 kilo bagaj sotib olasiz Yuter aviakompaniyasida. Azimutda har bir kilogramga 300 rubldan to'lov qilinadi. Mana hozir Dushanbega va Buxoroga Yuter aviakompaniyasiga registratsiya jarayoni ketyapti. Mana chekkada mana svexnormativni bagaj deb qo'ygan mana. Mana shu yerda Yuter aviakompaniyasiga qo'shimcha bagajga to'lov qilishingiz mumkin. Mana barcha Tojikistonlik birodarlarimiz va Buxoroga O'zbekistonlik vatandoshlarimiz mana shu yerda registratsiyadan o'tishyapti. Bu yerdan registratsiyadan o'tgandan keyin mana to'g'rida yana zeleniy koridor bor. Xohlasangiz harakat chekkadan xohlasangiz mana shu tarafdan. Doğuda zeleniy koridordan o'tib ketishingiz mumkin. Qadrli vatandoshlar, mana Vnukovo aeroportidamiz hozir. Sizlarga qisqacha Vnukovodagi kassamizni ham hozir ko'rsatib o'taman. Birinchi etajda joylashgan, 104-chi kassa. Va undan tashqari metro Salyarova birinchi liniya, birinchi vexitdan chiqasiz. Metro Salyarovadan ham kassamiz bor va aeroport Vnukovoning ichida ham 104-chi bizni kassamiz bo'ladi. Hozir mana liftda pastga tushib, 104-chi kassamizni ham sizga ko'rsatib boramiz. Mana hozir Vnukovoda eskalatordan 2-chi etajda bo'lsangiz agar, eskalatordan pastga tushsangiz ham bo'ladi 1-chi etajga yoki lift orqali ham tushsangiz bo'ladi. Minus 1-chi etajda bo'lsangiz lift orqali yoki eskalator orqali
birinci etapçıqız. Hazır sizlərə birinci etapdakı avikasamızı göstərtib ötəmən. Xullas şunaqa gəplər dostlar. İndi biz məcburlab kimdir gəpirdirə olmayız. Məki adamın özü xohlab gəpirməsə faydası yox. Şeydəki adamdan intervyu qılmaqçı yandı dedim, lakin indi uyaladı köpçülük oşanın üçün. Heç kimə biz məcburlanmayız. Bir ağız aytamız gəpirməm desə gəpirədi, gəpirməyəmən desə yox. Şunaqa gəplər dostlar. Mana bu yerdagi kassalar emas. Hozir mana bu yerda 117, 116, 115 mana shu kassalardan o'tasiz. Ushbu kassalardan o'tganingizdan keyin mana bu yerda hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana pastda ham tablo bor, o'z reysingizni mana shu yerdan ham ko'rishingiz mumkin. Hozir mana shu 104-chi bizning aviakassamiz bo'ladi. Aeroport Vnukovo'da joylashgan. Mana shu yerda ham kelib bemalol biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Kassada bir kun bir kishi bu yoqda, bir kun bir kishi Salyarovada 4 ta odam almashib ishlaydi. Bemalol kelib mana shu yerdan ham biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Xudo xolasa kanalimizni kuzatishda davom eting. Sizlarga albatta yordam qilishda davom etamiz. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz sahifasiga o'tib obuna bo'lishni unutmang. Biletlar haqida ma'lumot olishingiz mumkin o'sha yerdan. Va qo'llab-quvvatlab bir dona like bosib qo'ying. Albatta kanalimizdan obunasi ko'rayotganlar obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan kelgusi videoroliklarimizda ko'rishguncha deb qolamiz, tomoshabinlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.